Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Bizdan doimiy ravishda kuzatib borayotganlar, sizlarni e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan joyimiz Mirzo Ulug'bek tumani sentr ochasida joylashgan 5.5 sotuv maydonga ega bo'lgan uy-joy. Bu fasad qismi ko'rinishi o'ng tarafda mana ko'rib turganingizdek, avtomat darvoza o'rnatilgan podzemli garaj. Bu imoratni umumiy ko'rinishi 3 uyundan iborat. Podvol 1 va 2 qavat. Har bitta qavati 300 kvadrat metrdan, umumiy kvadraturasi 900 kvadrat metrni tashkil qiladi. 5.5 sotuv maydonga ega bo'lgan hovlidan 3 sotuviga imorat qurilgan va 2.5 sotuv hovli qolgan. Ko'cha tarafdagi eshikdan kiraverishda chap tarafda sanuzel joylashgan, dushovoy va hojatxona. Bu navesdagi tapcham uchun mo'ljallangan. Endi podzemni garajni ko'rsataman. Oxirgi etap uborkalar ketyapti, ahamiyat bermaysizlar, ozgina narsalar bor. Olib chiqib ketiladigan. Bu mana podzemni garajni ko'rinishi. Tashqi tarafdan ham ko'rsatdim, avtomat darvoza o'rnatilgan, ikkita katta mashina sig'adiganlik joyi bor, yoki maydaroq mashinadan to'rttasi sig'adi bemalol. Binoga ikkita eshik orqali kirsa bo'ladi. Chap tarafda o'rnatilgan eshikdan kiramiz. Shu o'rinda yana bitta ma'lumotni berib o'tmoqchiman. Instagram kanalda yangi akkaunt ochganmiz. May pastki chiziqchi house pastki chiziqchi uzubi. Ayrim sabablarga ko'ra eski akkauntimiz yopildi. Shu sababli yangi akkauntga o'tishingizni so'raymiz. Bu demak, eshikdan kirib kelishimizda o'ng tarafda hol joylashgan. Eshikdan kiraverishda chap tarafda kattagina zal, razmeri 9x5. 45 kvadrat metr maydonni tashkil qiladigan kattagina zal. Va tashqari tarafdan hovlidan ko'rsatgan joyim 2-chi eshigi o'ng tarafdagi. Bu joydan ham imorat ichiga kirsa bo'ladi. Bu joydan o'tib oshxonaga o'tiladi. Qo'shni devordan 2 metr tashab imorat ko'tarilgan va podvolga tushsa bo'ladigan alohida zinasi bor. Demak, 1-chi qavatda oshxona, xol, zal bo'ldi. Va yana mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona bor. Bu joyda sanuzel
hojatxona alohida va dushevaya kabinka alohida razdelni qilingan. Bu mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Va shu yotoqxonani ichida ham qulayliklari o'zi bilan sanitariya joyi qoldirilgan. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatda 4 xona joylashgan. Va bu xonalarni joylash tartibi. Koridor bo'ylab o'tganmiz edi, o'ng tarafda yana bitta xona bor, spalniya komnata va balkonga chiqish uchun eshik qoldirilgan. Ikkinchi qavatdan hovlini ko'rinishi. Bu joyda garderob uchun joyi bor. Va sanuzel. Bu yana bitta yotoqxonani ko'rinishi. Санузел. Икте ямая ушкан. Алахда, алахда. Санузел бар. Ва балли учан ажиратилган ётоқхона. Demak, ikkinchi qavatda 4 spalniya komnata bo'ldi. Endi uyi podvol qismiga tushamiz. Uyi podvol qismida kattagina basen, sauna, trenajyor uchun mo'ljallangan joy hamda domashni kinoteatrga ajratilgan xona bor. Uyi podvol qismi 300 kvadrat metrni egallagan. Bu joy trenajyor uchun ajratilgan. Bu joyda katelni.
shu xonaga kiramiz. Bu xona Damashqiy kinoteatr uchun mo'ljallangan xona. Bu xonadan hovliga chiqish uchun eshik qoldirilgan. Кладовка сватта файдаланса бўлади. Бу хона кир юш маслаҳатларини қўйиб, прачечный сифатида файдаланадиган хона. Ва уйи энг асосий қисми котельный. Сифатли напольный отопительный система койлган, котел, сайн фирмасига тиешли ва бойлер. Жойда катор насослар кеткен, расширительный бак, алохида стабилизатор, автомат. Шу 900 кв. майдонга иссиқлик таъминлаб бериш учун етарли даражада бақувват котел ўрнатилган. Подвалы бу кысмада бассейн, сауна, хоҗатхана ва душевой жойлашкан. Бу мана бассейнны көрүнүшү. Узунлугу 12 метр ва энеги 4,5 метр болган каттагына бассейн. Алохида жакузили. Бу жойда сауна жойлашкан. Санузелда көрүнүш. Демек, бул жой Мырза Улугбек тумани центр участогунда жайгашкан 5,5 сотун майданды эгеллеген үй жой. Эң курулган үй умумий квадратурасы 900 квадрат метр. 6 хонадан иборат. Hozirdan tashqari tarafda hovlidan imoratda yana bir marta ko'rsataman. Qiziqadiganlar bo'lsa 99li 856 70 80 raqamiga murojaat qilib to'liqroq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin.